Так, mana So'qoq o'rmondamiz. Bugun 3-yanvar. Ob havo zo'r, уже sekin kech tushyapti. Zo'r joyga qaraylik. Topib oldim. Endi pastga tushamiz. Bu pastda soat. Quyosh kiryapti sekin. Mana qor bormi deysiz? Mana qor, mana qor. Mana qor. Kimga kerak qor? Mana qor. Qor bormi deb so'rashyapti tog'larda. Amirsoyda siqilinch, probkada Chimyonga borgandan ko'ra mana shu yoqqa kelish kerak. Havosi undan zo'r zaten. O'tgan kunimdasan. Tosh Yagona bo'lishini qaraylik. Sen yuragimdasan, ammo hayolimsan. Shunaqa gaplar. Yagonam. Amirsoy, Amirsoy, Chimyon, Chimyon. Talpa o'tdi hamma yoq odami. Layli va Majnun. Mana life hack sizlarga, bizda yana So'qoq Parkent bor, 50 kilometr, ham yaqin, ham odam kam. Hech kim ketmaydi faqat.